алейкум, азиз оқучим. Yangi kuningiz xayrli bo'lsin. Yana ona tili darsida uchrashib turibmiz. Biz avvalgi darslarda tinish belgilari bilan tanishdik, ularning qo'llanilish o'rinlari haqida gapirib o'tdik va tinish belgilarini to'g'ri ishlatish ham savodxonlik ekanligi haqida to'xtalgan edik. Bugun esa keling ana shu o'rganganlarimizni barchasini bir sidra mustahkamlab olaylik, takrorlab olaylik va albatta matn ustida ishlash jarayonida o'rganganlarimizni amaliyotga joriy qilamiz. Hurmatli o'quvchilar, darsni boshlashdan avval men o'zimga yoqqan bir maqolni sizga havola qilmoqchi edim. Toza vijdon kabi yumshoq yostiq yo'q, dedi fransuz maqoli. Nega shunday ekan? Siz o'ylashda davom etib turing. Bu mavzuga mana shu hikmatga yana qaytamiz. Demak, hozir hammamiz qo'limizga darslikni olamiz. Uning 114-betida berilgan mustahkamlovchi savollarga qaraymiz. Bu yerda 10 ta tinish belgisining qo'llanilish o'rinlari haqida so'ralgan. Biz avvalgi darslarda o'rganganimiz asosida mana shu savollarga javob bera olamiz deb o'ylayman. Keling, endi ba'zilarini misollar yordamida ko'rib chiqaylik. O'zingizni bir sinab ko'ringa. Birinchi savol. Uyushiq bo'laklar orasida bog'lovchi bo'lmasa, qanday tinish belgisi qo'yiladi? Uyushiq bo'laklar orasida bog'lovchi bo'lmasa, qanday tinish belgisi qo'yiladi? Menimcha sizda javob tayyor. Marhamat. To'g'ri topdingiz. Ver bo'lib qo'yiladi. Ikkinchi savol. Kinoya qilingan so'z uchun qanday belgi xos? Menimcha darrov topib oldingiz. Bu albatta siz biladiganingiz qo'shtirnoq edi. Demak, kinoya qilingan so'z qo'shtirnoqqa olinar edi. 3-chi savol. Gaplar his-hayajon bilan aytilsa-yu, javob berish shart bo'lmasa, gap oxiriga qanday tinish belgi yoki belgilar qo'yiladi? Tinish belgi yoki belgilar qo'yiladi. To'g'ri javob so'roq va undov belgisi. Keyingi savol. Bog'lovchisiz qo'shma gaplarda ikkinchi gapning kesimi tushirilsa, so'nggi bo'lak oldidan qaysi belgini qo'yish kerak edi? Bu belgi tire. To'g'ri. Demak, 5-chi savolga keldik. Mazmunan tugallanmay qolgan gaplar oxiriga qanday tinish belgisi qo'ygan bo'lar edingiz? Javob ko'p nuqta. To'g'ri topdingiz, ko'p nuqta. 6-chi savolga o'taman. Ato gaplar his-hayajon bilan aytilmasa, ulardan so'ng qanday tinish belgisi qo'yiladi? Albatta, ato gaplar his-hayajon bilan aytilmasa, undov belgisi qo'ymasak, ato gapdan keyin uning oxiriga nuqta qo'yilar edi. Agar siz mana shu 6 imkoniyatdan 6 ball to'plagan bo'lsangiz, men sizni qutlayman. Demak, siz keyinchalik matn yozish jarayonida mana shu qoidalarga tayangan holda tinish belgilarini to'g'ri qo'ya olasiz. Darsligingizdagi birinchi topshiriqqa qarang. Darsliklarni ochamiz. Mavzudagi birinchi topshiriq. Matnni o'qiyman, siz esa matnga diqqat bilan ko'z yugurtirib boring. Olam borgan sayin go'zal bo'lyapti-ya, bobojon. Yashin tutgan suvori uyg'oqda, bolajon. Hamma odamlar halol, mehribon. Yashin tutgan suvori uyg'oqda, bolajon. Bobojon, yashin tutgan suvori kim o'zi? Bu sen, sening kelajaging, bolam. Yashinchi. Sening gard yuqmagan vijdoning, bolam. E'tibor bergan bo'lsangiz, bobo va nabira suhbatida yashin tutgan suvori bu vijdonli kelajak egasi degan narsa qayd etildi. Demak, matndan kelib chiqadigan xulosa epigraf bilan bugungi birinchi aytgan hikmatimiz bilan bog'lanadimi? Ana endi undagi tinish belgilariga qarang.
Bu yerda ishlatilgan tinish belgilar nima uchun qo'yilganiga diqqat qiling. Menimcha endi siz bilasiz, so'roq gaplar oxirida. So'roq belgisi his-hayajon bilan aytilgan gaplarga undov belgisi. Ega va ot kesim orasida bog'lamasiz, ot kesim orasida tire va hokazo tinish belgilar qo'yildi va bu tinish belgilar ham matnda o'z o'rni bor edi. Ana endi ikkinchi topshiriqqa qarang. Yuqoridagi matn asosida vijdon nima mavzusida og'zaki matn tuzishimiz kerak bo'ladi. Shu o'rinda men sizga savol bermoqchi edim. Biz o'qigan Hozir bobo nabira suhbatida vijdon haqida gapirilgan edi. Bu mavhum tushuncha. Ko'rib bo'lmaydigan, ushlab bo'lmaydigan bu mavhum tushuncha sizga nimani anglatadi? Vijdon deganda siz nimani tushunasiz? Og'zaki nutq, og'zaki matn tayyorlash uchun keling, mana bu tayanch bo'lgan, sizga tayanch bo'la oladigan savollarga diqqat qilaylik. Demak, vijdonli odam sizningcha qanday bo'ladi? Siz biror xato ish qilib qo'ydingiz, qanday holatga tushasiz? Vijdoni qiynaldi deganda nimani tushunasiz? Boyagi fransuz maqolida aytilganidek, eng yumshoq yastiq bu sof vijdonli insonning yastig'i. Demak, vijdon qiynalganda inson na kunduzi, na tunda orom topadi. Yastig'i yumshoq emas, tosh bo'ladi. Aslida o'sha vijdon, qiynaladigan vijdon nima? Siz matn tuzish jarayonida e'tibor beradigan o'rinlarni yana bir eslatib o'tmoqchi edim. Biror kishining dilini og'ritganda o'zingiz ham xafa bo'lib qolgan, undan kechirim so'rashga intilgan paytlaringiz bo'lganmi? Yomonlikni ko'rib xafa bo'lgan, siqilgan, yaxshilikni ko'rganda quvongan paytlaringiz bo'lganmi? Biror noto'g'ri ish qilib qo'yganingizda, xato qilib qo'yganingizda kechalari uxlay olmay yurib chiqqan paytlaringiz bo'lganmi? Yaxshi insonlar bilan muloqot qilganingizda rohat topgan, ulardan nimadir o'rgangan, yomonlarni, yomon fe'lli insonlarni ko'rganda shulardan xulosa chiqarishga, shu narsalarni o'zingizda takrorlamaslikka intilgan paytlaringiz bo'lganmi? Mana shu savollarga javob berish jarayonida vijdon degan so'zni ham tahlil qilib keting. Darslikdagi 3-chi topshiriqqa kelamiz. O'zbek tili punktatsiyasining asosiy qoidalari kitobidan bir parcha. Demak, bu kitobda berilgan olingan parchaga e'tibor bering. Undovlar gap boshi, o'rtasi, oxirida kelganda virgul bilan ajratiladi. Undov so'zlar yodingizda bor. Bu alohida so'zlar guruhidan biri hisoblanadi. His-hayajon yoki haydash chaqirish uchun ishlatiladigan so'zlar, ular gapning turli o'rinlarida kela oladi. Demak, ular gapning o'rtasi, oxiri va boshida kelganda virgul bilan ajratiladi. Mana misol. Eh, hayot naqadar go'zal. Eh, undov so'zi gap boshida keldi va undan keyin virgul qo'yildi. U o'rtasida kelsa, ikki tomondan virgul bilan ajratilardi, oxirida kelsa esa oldidan virgul bilan ajratilar edi. Ana endi ikkinchi qoidaga qaraymiz. Undovlar undalmadan oldin kelsachi, ular undalmadan oldin kelsa, ular orasiga virgul qo'yilmaydi. Masalan, eh hayot. Mana ehdan keyin virgul qo'yilmadi. Eh hayot, undalmadan keyin esa virgul qo'yildi. Naqadar go'zalsa. Darsligimizda ishlashni davom ettiramiz. Darsligingizdagi 5-chi topshiriqqa diqqatingizni qarating. Matndagi tinish belgilarining ishlatilishiga e'tibor berasiz va matnni mantiqan mazmunan tahlil qilishga harakat qiling. O'tkir Hoshimov asaridan olingan parchaga qarang. Hayotning boshqalar ko'rmagan tomonini ko'rish talant. Haqiqiy iste'dod boshqalar ko'rmagan narsani topadi va o'sha narsa insonni, xalqni, boringki
jamiyatni qayoqqa boshlash mumkinligini tasvirlab beradi. Nonoq haykaltarosh tirik odamni shoh supaga chiqarib qo'ysa ham o'likka o'xshaydi. Haqiqiy haykaltarosh o'lik jondan yasagan haykal tirikka o'xshaydi. Talant degani shu. Demak, talant nima degan savolga javob beryapmiz. Go'zal o'z ishining ustasi, har qanday ishni go'zal bajara oladigan soha vakili bu talant. O'tkir Hoshimov shunga ishora qilyaptilar. Ana endi undagi tinish belgilariga qaraymiz va savollarga yuzlanamiz. Tire nima uchun ishlatilgan? Qo'lingizda kitob turibdi, qarang. Tire nima uchun ishlatilgan? Narsa so'zining qo'shtirnoqqa olinishi sababi nimada? Boringki so'zi ikki tomondan virgul bilan ajratib qo'yilgan. Nima uchun? Undov belgisi nima sababdan qo'yilgan? Savollarga diqqat qildingiz? Qo'lingizda darsligingiz turibdi. Demak, tire nega ishlatilgan? Narsa so'zi nega qo'shtirnoqqa olindi? Boringki so'zi nega ikki tomonidan virgul bilan ajratildi va undov belgisi nima uchun qo'yildi? Menimcha sizda endi to'g'ri javob bor. Mana endi to'g'ri javob bilan o'zingizning javobingizni solishtirib oling. Ega va bog'lamasiz ot kesimni ajratish uchun tire qo'yildi. Kinoya qilingan so'z, narsa so'zi yoki o'zga ma'noda qo'llangan so'z qo'shtirnoqqa olindi. Boringki so'zi kiritma bo'lgani uchun ikki tomondan virgul bilan ajratildi hamda his hayajon gap bo'lgani uchun undov belgisi o'sha gapning oxirida ishlatildi. Mana endi mashqlar ishlab bo'ldik. Darsligingizdagi topshiriqlarni bir nechasi bilan tanishdik. Endi esa mustaqil bajaradigan ishingizni belgilab oling. Rasm asosida O'zbek me'morchiligi an'analari mavzusida matn tuzasiz va albatta o'sha matningizda tinish belgilarining qo'yilishiga e'tibor berasiz. Shu bilan bugungi mustahkamlash darsimizni yakunlaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar.